charchab qolsak, biznesimiz charchash kerak emas. Faqatgina avlod o'zgarib, yangilanibgina hal qila olamiz. Bittada, bitta soha bilan bo'lmasa-ga. 5 yil ichida kim bo'lishingiz, siz o'qiydigan kitoblar va siz gaplashadigan insonlarga bog'liq degan. Biznesda muvaffaqiyatda 1 plus 1 11. Uyda svet o'chardi. U ana gazni turbasini chiqarib qo'yib, o'sha yorug'ida kitob o'qirdik. Agar o'zingiz gapiradigan ishga o'zingiz ishonmasangiz, unda boshqalar ham ishonmaydi. Ilmni yarimi nimadir savol berishdi bizdan. O'sha olib kelib beradigan har bitta pul aslida mana shu biznes. Biznes deganda juda qiyin narsani tushunishimiz kerak emas. Qoidani siz aytishingiz kerak. Kel oldingi Jahongir Po'latovdan o'zgargansiz. Shunday qanaqa bir hayotingizda foydali insight bo'lgan bo'lsa, YouTube bir oyda 1 milliard dollardan ko'p ishlar. Reklama. O'zbekiston paxta orqali 1 milliard 200 million dollar bir yilda. YouTube u bitta davlat emas, Google'ning bir qismi. Men shuni so'ramoqchi edimki,